Assalamu alaikum. Bugünkü dersimiz dialektal leksikografiya fanidan. 4-chi maruza mavzu dialektal so'z maqomi va bunday so'zlarni ajratib olish. Biz bilamizki, dialektal so'z maqomi bu yangi bir tushuncha sifatida olib kiryapmiz. Sababi oldin Şeva sözlerine itibar juda sust bo'lgan. Bunun neticesinde 1971 yılda nashr etilgan O'zbek xalq şevaları lug'atida fakat şeva sözlerinin bir türü saf leksik dialektal sözler yig'ilgan, jamlangan ve 4500 tagina dialektal söz kitob holatida nashr etilgan. Demek dialektal so'z maqomi masalasini oydinlashtirib olishimiz kerak. Dialektal so'zda birinchi o'rinda fonetik, morfologik, leksik o'zgarishlar bo'ladi. Albatta unda dialektal ma'no bo'ladi. Va bu ma'no sheva vakillari nutqida o'z ifodasini topadi. Mana shundagina dialektal so'z maqomini biz ko'rishimiz mumkin. Bu haqida Mustaqim Mirzayev, Fattoh Abdullayev, Ahmad Ishayev va Nazar Rajablarning alohida fikrlari mavjud. Lekin dialektal so'z maqomi masalasi bugungacha ko'tarilmagan edi. Chunki juda ko'p dialektologlar Ayub G'ulomov Shonazar Shabdurahmonovlar istiqbollari ostida boshqa dialektal so'zlar haqida gapirishga imkoniyati bo'lmagan. Biz mana mustaqillik sharofati bilan dialektal so'z turlari va dialektal so'z maqomi haqida gapirishga harakat qilamiz. Demak, dialektal so'z maqomi haqida gapirganda unda ham fonetik, ham morfologik, ham leksik o'zgarishlar bo'lishi aniq. Shu bilan birgalikda dialektal ma'noning bo'lishi tabiiy holdir. Uchinchisi esa sheva vakillar nutqida shu so'zlar dialektal ma'noda qo'llanishi shart. Bularni oydinlashtirishimizning sababi biz haligacha faqat sof leksik dialektal so'zlar bo'yicha gaplashib kelyapmiz. Bu esa o'z-o'zidan bizni ilmiy qarashlarimizni, sohamizdagi ilmiy rivojlanishga ma'lum darajada to'siq bo'lmoqda. Dialektal so'z maqomidagi so'zlarni ajratish 1990 yillarda Ahmad Ishayev rahbarligida olib borilgan tadqiqotlarda ham ko'rish mumkin. Buni Ahmad Ishayev O'zbek dialektal leksikografiyasi nomli monografiyasida aniq ochiq ko'rishi o'rinlidir. Dialektal so'z maqomidagi leksik birliklarni qanday ajratib olish kerak degan savol tug'iladi. Bizning nazarimizda bunday so'zlarni ajratib olishning bir qancha yo'llari bor. Bular so'zni o'zini yig'ish, anketa orqali yig'ish va dialogda savol-javob orqali yig'ish usullari bor. Bu usullar ma'lum darajada primitiv usullar desak to'g'ri bo'ladi. Chunki hech qachon so'z bilan, anketa bilan va dialog bilan sheva vakili nutqining sof mazmun mohiyatini anglash ancha qiyin. Shuning uchun biz bu yerda taklif qilyapmiz. Dialektal so'zlarni sheva vakillari nutqidan yozib olingan dialektal matnlar asosida ajratib olish. Bu endi ishonchliroq hamda dalillari boy bo'lgan usul desak to'g'ri bo'ladi. Sababi bizni dialektal so'z
degan leksik birliklerimiz biz istegan ma'nodan boshqa ma'noda ham qo'llanishi tabiiyligini unutmasligimiz kerak. Va dialektal so'zlar, dialektal lug'atlar uchun lug'at maqolalar bo'lishida albatta dialektal matnlarning o'rni, roli alohidadir. Shu o'rinda ta'kidlashni istardim. Bazı şevalarda işletiladigan sözler malum bir manada özgeçelik bilen acelat duradı. Mesela bizde ders sözü Qoraqalpog'istondagi o'zbeklarda bu juda qo'pol manodagi salbiy ma'no anglatadigan so'z darajasida qo'llanadiki, demak, har bir shevaning, har bir lahjaning, har bir hududdagi sheva guruhining o'z so'zligiga yuklangan dialektal ma'nolari borligini e'tiborga olish maqsadga muvofiqdir. Xullas, dialektal so'z maqomi bu dialektal ma'noda qo'llanadi. Sheva vakillar nutqdan yozib olingan bo'ladi va albatta ularda dialektal imkoniyat, dialektal sharoit ufurib turadi. Ularni ajratib olish sheva vakillari nutqdan yozib olingan dialektal matnlardagi gaplar va so'zlar asosida olib borilishi bugungi kunning dolzarb talablariga javob bera oladi deb bilamiz. O'ching bo'ldi. To'g'ri, oxirgi gapingizga o'chirdi, ulab oldingiz, oxirgi gapingiz boshqa aytib bering. Kechirasiz. Demak, dialektal so'z maqomi va bunday so'zlarni ajratib olish bugungi kunda o'zbek xalq shevalarining ko'p tomli lug'atini tuzishda va ularni yig'ishda bizga imkoniyat yaratadigan ma'lum sharoitlar jumlasidan biri hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savollaringiz bo'lsa, marhamat.